kızım. Assalamu alaikum oyijon, yaxshimisiz? Dadam yaxshilanmoq. Ukam, o'zingiz yaxshimisiz? Ha, rahmat. O'zing yaxshimisan? Rahmat, Xudoga shukr, yaxshiman. Adajoning, oyijoning, xo'jayining yaxshimi? Yaxshi. Xudoga shukr. Nima qilyapsan, bolam? Osh qilyapman, oyijon. Ish qilib qiygan ovqatlaring qaynonangga, qaynotangga, turmush o'rtog'ingga ma'qul bo'layaptimi, bolam? Ha, qaynonam maqtab-maqtab yeydilar. Qaynona qaynotangga yoqmasa ham, bolajonim, birinchi o'rinda eringa yoqsin. Nega unaqa deysiz, oyijon? Mayli, mayli, bolajonim. Menga qara, qizim. Labbay. Shu quvvatgan ovqatingni suratga olib, Telegramdan menga jo'natib yuborgin. Voy, qanaqa qilib, oyijon? Ovqatni ham rasmga olmaydilar-ku. Ovqatingni rangi qanaqa chiqyapti? Chiroylimi, xunukmi, shuni ko'rmoqchiman-da, bola. Oyijon, xotira olmay, ovqatlanish shirin qilaman-ku. Xo'p degin, qizim. Xo'p degin sen. Xo'p bo'ladi, hozir tushiraman, oyijon. Bo'pti, bolajon. Salom de, xo'p. Опа. Вай. Тоба қилдим. Qozonda qovatgan ovqatining ichida go'shi ko'rinmaydi-ku. Voy, o'lmasam. A, bunaqada qizim kasal bo'lib qoladi-yu. Tezda uyiga go'sht jo'natmasam bo'lmaydi shekilli. Go'shgan bo'ladi. Go'sh yetardi. Qayinda qaynanam o'lchab soling. Tejamkorlikda bejamkorlik bor deganlar uchun kamroq solgandim. Hamayli. Eh, oyijonim. Onasi anu qo'shni kampir borlar-ku. Ha, Matoxonning qaynanasi. Ha, shular, shular. Mazalari yo'qmi? Ha, mazalar yo'q ekan. Shundan xabar olib qo'yish kerak. Savob bo'ladi. Bechon choy. Xabar olyapti. Kecha ham kirib chiqdim. Kiruvdingizmi? Ha, ha. Endi qarib qoldilar, tez-tez og'rib turibdilar. Ha, ha. Necha marta kirmanda harakat qildim, vaqt bo'lmadi. Sizlar kirib qo'yinglar-chi o'masiz. Ha, kirib turamiz, xabar olib turamiz. Ha. Bevaralar ham aytdi, og'irlashib qoldi deb. Bugun osh erkanmizda, qizim. Ha, dajon. Tayyor bo'lib qoldingiz, xadim. Ha, iloyim, iloyim, rahmat. Ada. Shu sinfdoshlarim ichida birinchi bo'lib o'zim uylandim. Endi Dilmurod o'rtog'im uylanyapti. O'shanga kuyov jo'ralik qilar ekanman. Voy. Oldin bizning davrimizda uylangan, tajribasi bor yigitlar kuyov jo'ra bo'lardi, dadasi. Endi u zamonlar o'tdi-da, oyi. Hozir shunaqa. To'pa to'g'ri onasi, zamon boshqa hozir. Zamon boshqa hozir. Bugun uylari ertaga kuyov jo'ra bo'laveradi bular. Shunaqa. Kim ekan u? Biroq kelish kerakmi? O'zingiz o'tiravering. Qo'ni qo'shnilardan turdi. Assalomu alaykum. Iye, va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Keling, bola. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, yaxshimisiz?
Assalomu alaykum Qudaba. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Keling bola. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Qudalarim yaxshimi? Rahmat, rahmat. Salom aytinglar. Keling. Bezovta bo'lmanglar. Uzr, uzr. Bezovta qilmoqchi emasdim. O'tiring. Shoshpirgandim. Oyimlar go'sht berib yorgandilar. Voy. Qo'ysoy deylami? Yoki boshqa shekilli? Yo'q, shunchaki men shoshib turgandim, Qudaba. Quda xola, men boray. O'tirsangiz bo'lardi. Rahmat, rahmat. Yana gaplashamiz. Sog' bo'linglar. Ishga shoshib turgandim. Boshqa yana kelaman. Mayli. Sog' bo'linglar. Uzatib qo'yinglar. Men tushunmadim. Nima qiyani bu xudayni? Tushunmay qoldim dadasi. Bizi ro'zg'orimizda bir kamchilik bormi? Yetishmovchilik bormi? Dadasi, hamma narsamiz bor. Xudoga shukr qozonimiz qaynab turibdi. Uzatkichimiz to'la, go'shoyog'imiz ham bor. Ha, qo'y so'ymagan bo'lsa, mol so'ymagan bo'lsa, bu hayit qurbon bayrami bo'lmasa, bu qudayni nima qiyan ishi bu? Tushunmay qoldim. Boya onasi bilan gaplashayotgan yuragimga chalinib qoluvdi, eshitib qoldim. Lekin nima deganini bilmayman, tushunmay qoldim. O'g'ling balki tushunmas bunaqa narsalarga. Lekin men xudolarning oldida tilim qisuv bo'lishini xohlamayman. Yo'lni qilib kelganingga tushuntirib qo'ygin, bunaqa ish qilmasin boshqa. Hoziroq gaplashaman. Qo'y so'ygan bo'lsa ekan, endi berversa yarashadi. O'zim ham jahlim chiqib turibdi hozir. Nima qilishimni bilmay qoldim. Ko'rdingiz-ku, fotoha qilishga ham qo'ymadi. Shunda chiqib ketib qoldi. Ha, bunda o'tirib. Xo'p, o'sha gap kelganda kelganingga tushuntirib qo'ygin, xo'pmi? Tushuntiraman dadasi. Shunda bo'ldi. Ta'sir qildi. Mana boshim og'rib qoldi bir pasda. Nimaga go'sht yoq jo'natadi? Nargis, qalaysan o'rtoqjon, yaxshimisan? Charchamayapsanmi? Ishlaring yaxshimi? Uydagilar? O'zing yaxshimisan? Ering, xo'jayining? Yaxshimi, charchamayapsanmi? Rahmat, yaxshiman. Nima qilyapsan o'zing? Ha, xonim qilyapman. Yaxshi, qiynalmayapsanmi, dugonajon? O'rganib qoldingmi? Yaxshi, rahmat. Kelin poshsha. Yana orqamdan poylab yuribsizmi? A, bu telefon qurib ketgur, qo'lingizdan tushadimi yoki yo'qmi? Oyjon, telefonda gaplashayotgan bo'lsam, dugonam bilan gaplashaman, onam bilan gaplashaman, begina bilan emas. Bolam, telefonda gaplashmang demayman. Uni ham miyori bor, vaqt soati bor. Bu telefonni onam olib berganlar menga. Siz yoki o'g'lingiz emas. Xohlaganimcha gaplashaman. Hech bu uyda meni o'z holimga qo'yasizmi? Tinch qo'yasizmi? O'g'lingizni ham miyasini zaharlab bo'lgansiz. Men bitta gap gapirsam, siz bitta qop to'kib yubordingiz-a? Agar men yoqmayotgan bo'lsam, o'g'lingizga yoqadiganini, o'zingizning ko'nglingizga o'tiradiganini olib bera qoling. Xohlasangiz ketaman shu uydan. Qizim, ketadigan bo'lsangiz, ota-onangizni qo'ng'iroq qilib chaqiraman. Mana shu yerga kelishadi, o'tirib hammasini gaplashib olamiz. Qani, menda aybmi, sizda aybmi? Undan keyin ketish ketmasligi o'zingiz bilasiz. Oyjon. Ha, qizim? Anovi sarpomga qilaman degan turetskiy ko'ylagingiz bordi-yu? Ha. O'shani olib beraman degandingiz. Lekin olib bermadingiz. O'shani olib bering. Voy qizim, ani eringga ayt, ering olib bersin. Ularga qanaqa qilib aytaman? Aytsam ham baribir. Ana sarpangda shuncha ko'ylaging bor, kiy deydilar. Olib bera qoling, oyjon, iltimos. Voy. Oyjon. Keling oyjon, televizor ko'ramiz. Televizor ko'ryapsizmi? Yoki telefonda gap sotyapsizmi qizim? Haligi oyjon Nargiz o'rtog'im bor, o'sha telefon qilib qo'ygandi. Hol ahvol so'ragani. O'tiring qizim. Menga qarang qizim. Labbay. Men ham sizga o'xshagan kelin bo'lganman.
qaynatam bo'lgan. Ularning yaxshi gapini ham eshitganman, yomon gapini ham eshitganman. Bizning davrimizda ikkita ko'rpa, ikkita yostiq bo'lardi. Ikkita ko'ylak bo'lardi, bolam. Birini yuvsak, birini qurtib kiyardik. Mana endi sizlar davrlaringda shkaf-shkaf sarpo. Hamma narsa yetarli, sharoitlar yaxshi. Bolam. Qiz bola birovni xasmi? Siz endi ularni ro'yxatidan o'chdingiz. Suv kesa simiras. Nima kerak bo'lsa, nima yegis kesa. Men o'g'limga ayting. Biz beramiz. Kiyimni ham, nima kamchiligingiz bo'lsa hammasini. Lekin bu ishingiz noto'g'ri qizim. O'ylab ish qiling, bolam. Agarda yana bir marta oyizga qo'ng'iroq qilib yana biror narsa olib bering siz. Qattiq xafalashib qolamiz. Tushundingizmi? Kelin. Xo'p, oyijon. Mana ovqatingiz, yeb olarsiz. Tushunmadim. Gulnora. Gulnora. Men seni chaqiryapman. Nega teskari qarab chiqib ketyapsan? Ovqatni tarsilatib qo'yib ketishing nimasi bu? Bo'lib keting deganimi bu? Yomon niyat qilganim yo'q men sizga. Men senga to'g'ri gapiryapman. Ovqatda go'sht kam ekan deb aytding. Xolodilnikdan olib qilsang bo'ladi dedim. Oyim jo'natgan deb go'shtni aytasan menga? Nima deganingiz bu? Xoloyimga men aytibmanmi? Yuborgan bo'lsalar siz bilan men uchun yuborganlar. Lekin men bu narsani aytganim yo'q uydagilarga. Bu minnatli oshku. Buni qanaqa tushunish kerak? Qanaqa minnatli osh bu? Shunga harakat qilyapsizmi meni? Sizni deb kelganman. Onangizni, otangizni aytganlarini qilsam, hamma ishlaringizni qilib qo'ygan bo'lsam, ovozingni ko'tarma menga. Sizni deb kelganman axir. Nimaga meni tushunishingiz kerak? Baqirma menga. Sekinroq gapir. Oshqirma menga. Menga mazgina bo'lsa ham hurmatim bordir bu uyda. Nimaga meni tushunishing? Shallaqi. Endi xudo uzr. Keldik. Biz o'ta qildik sizlarni. Bekor kelganimiz yo'q. Biz kelganimiz sababi farzandlarimiz ozgina bular orasida tushunmovchilik bo'lganmi? Men tushunmadim. Nimagadir kelin uyga kelib o'rgan. Ha, endi yoshlarning o'rtasida bo'lib turadi-da. Bo'ladi. Shunga keldik, nima bo'lganini men ochig'i Dadasi choy ichdi. Xabarim yo'q-ro, to'g'risi. Dadasi? Nimalar deyapsiz? To'g'risini aytavermaysizmi? Axir o'rtaga oydinlik kiritib olamiz deb keldik-ku. Bor gap aytavering. Xullas quda. Kelganimizning sababi. Qizimiz kelganlarda so'ragandirsiz. Nimaga kelding? Qaynanang bilan urushib qoldingmi? Yoki ering bilan urushib qoldingmi deb so'ragandirsiz, to'g'rimi? Ha, so'radik, so'radim. Lekin qizim kuyoviz bilan ozgina gap talashib qoldik dedi-da. Hech ham bunaqa emasdi. Kiyovimiz bilan urushganlari yo'q. Yo'q-e? Qizimizni juda ham ayblari ko'p quda. Mayli, yaxshi taraflari ham ko'p. Qo'llardan telefon tushmaydi. Oshxonada yursalar ham quloqlarida telefon. Hovlida yursalar ham quloqlarida telefon. Qizim kim bilan gaplashyapsiz? Onam bilan gaplashyapman. Qizim kim bilan gaplashyapsiz? O'rtog'im bilan gaplashyapman. Qizim,
telefonda gaplashayam, vaqt soati bor desam, joyi bor desa, bitta gap gapirsam 10 ta gap qaytaradilar. U ham mayli. U ham yetmagandek, endi siz qilayotgan ishlaringiz bizni juda ham qattiq ranjitdi. Qudalarimni dilini ortib qo'ymasmikinman deb, xafa qilib qo'ymasmikinman deb o'ylamadingiz quda? Endi quda, xafa bo'lgidigan nima ish qilibmiz biz? Bir kun go'sht berib yuborasiz. Bir kun qo'y yog'i berib yuborasiz. Bir kun kartoshka piyoz berib yuborasiz. Ro'zg'orimizni butqa berib turibsiz o'qida. Xudoga shukr, qozonimiz qaynab turibdi. Ozgina qarz bo'lgan bo'lsa-gam, birovdan kamchilik joyimiz yo'q quda. Lekin endi bunisi oshib tushdi. Shu gaplar rostmi? Ha, rost, dadajonsi. Men yuborganman. Lekin bularni ko'ngliga teksin, bularni haqorat qilish uchun emas, bir yaxshi niyat bilan berib yuborganman. A, qizimiz yaqinda ko'payishadi, xudo xohlasa. Mayli oziq-ovqat, sabzavotlardan, oqsillarga boy taomlardan yeb, sog'lom farzand dunyoga kelsin degan yaxshi niyat bilan. Ko'nglimizga yomon niyat yo'q. Yaxshi niyatni jo'natgan ekan o'qida. Yo'q, to'g'ri, yo'q. Endi bizam juda ko'chada qolgan joyimiz yo'q. Ha, to'g'ri, to'g'ri. To'ydan mana ozgina qarz bilan chiqdik. Lekin yedi ishidan kamli joyimiz yo'q. Birovdan ham kamli joyimiz yo'q. Ha, unga ishonamiz. Endi u maqsadda berib yubormaganmi? Ha, endi bizga ham boshqacharoq ta'sir qildi-da. To'g'ri shu narsa. Eng yomon narsa bizni uyda bo'lgan gap sizlarga yetib kelyapti. Mana yoshlarning hayotiga salbiy ta'sir qilayotgan narsa mana shu bo'layapti, xuddi. Mana yomon narsa. Yoshlarning hayoti shundan hamizdan chiqib ketyapti. Shunaqami? Ha? Nega meni xabarim yo'q bu narsa? A, qizingizni chaqiraman hozir. Bor, chaqir qizingni bu yoqqa. Uzr quda. Xo'p. Ming bor uzr. Mayli, mayli. Bu gaplarni men mana endi sizlardan eshityapman. Xabarim yo'q edi rostdan. Shunaqami? To'g'ri gap. Nora. Gulnora. Labey oyjon. Hay Gulnora. Ho. Bu yoqqa tush. Ho, oyjon chaqirdingizmi? Ha, chaqirdim. Qaynonang bilan qaynotang kelgan. Voy, ko'rib chiqa qoling. E, to'xtab tur. Oldim meni eshitgin, baraka topkur. Agar hozir kelin, yuring, oldimizga tushing. Shuncha aroz qilganingiz yetar, desa lip etib oldiga tushib ketavermagin yana. Yo'q, oyjon, uyga keta qoling. Nega ketasan? Shuncha kunlarni boshingga solishdi. Shuncha kunlar o'tdi boshingdan. Bu kuningdan battar kunlar boshingga tushadi, tushundingmi? Unaqa emas, oyjon. Qo'ying shularni. Indamaygina keta qoling. Men senga yomonlikni ravo ko'rarmidim, qizim? Men aytganni qilib turgin. Oyjon. Shunda to'g'ri bo'ladi hammasi. Keyingi safar kelishganida albatta qo'shilib ketasan, tushundingmi? Oyjon, qo'ya qoling. Meni eshitgin, bo'ldi gap tamom. Yur. Qayendi yoshlar, yoshlar. Yoshlarga aql bo'lib turmasak, albatta. Ularni to'g'ri yo'lga solib turmasak bo'lmaydi, quda. To'g'ri, to'g'ri qilasiz. Assalomu alaykum, dadajon. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Kel o'tir. Keling, qizim. Va alaykum assalom. Kel o'tir qizim. Mana kelinlaringni olib keldim. Meni ham to'g'ri tushuninglar. Qushdi ham uyi buzilmasin, xudojon. A shular qo'sha qari baxtli saodatli bo'lib, uzoq umr ko'rib, ser farzand bo'lib yashab ketishsa, men ham xursand bo'lamiz mana adasi bilan. To'g'ri. Baraka top. Endi ona qizim, mana oyijoning bilan adajoning kelibdi. Borib narsalaringni yig'ishtir qizim. Uyingga ketasan. Yo'q, ketmayman dadajon. Iya. Bu nima deganing qizim? Ajrashmoqchiman. Ajrashmoqchiman? Ajrashmoqchiman dada. Meni tinch qo'yinglar. Hay Gulnora. Bizdan nima yomonlik ko'rdingiz qizim? Gulnora. Hay qizim. Endi quda.
Ming bor uzr. Hozir bu qizim menimcha achchiq ustida aytibdi. Hali o'zim bafircha o'tirib gaplashaman. O'zim uylarga borib qo'yaman, quda. Ilohim. O'tiramizda. Rahmat. Yoshlab qo'sha qarib baxtli bo'lsin. Allohu akbar. O'tirib borardim. Qimillamang, qimillamang. Rahmat. Onasi? Onasi? Ha? Qani qizing? Nima bu yashamayman deyapti? To'xtang, shoshmay turing. Nega baqirasiz? A, qudolani oldi baqirdingiz, chaqirdingiz, indamadim. Baraka topgur. Qaramaysanmi nima deb ketyapti hozir qizing? A, mundoq qizlarni ham gaplariga, so'zlariga qalbiga quloq solaylik. Boisi bordir. Mana, har safar kasal bo'lganda dori-darmonlarni yetkazib bermaydi. Sizga yolg'on xudoga chin. O'z qo'llarim bilan olib borib beraman. Voy. A, mayli. Uyida yetishmovchilik bo'lgan ekan, ul bu narsa olib borib bergan ekanman. Ayb menda. Nima? Oyligi yaxshi edi kuyovini. Yetkaza olmayaptimi ekan? Oyligi yaxshi. Xo'sh. Lekin haligi katta opasi bor-ku. Shu katta opasi uy qurayotgan ekan. Hamma topgan tutganini bir so'mgacha qoldirmasdan o'sha opasiga olib borib berar ekan. Voy yarama. Hali gap bu yoqda degin? Ha, men sizga aytolganim yo'q. Undan keyin har safar qo'l ko'tarar ekan. Voy. Uryaptimi ekan yana? Urgan uchun kasal bo'lib qolyapti-ku. Voy yaramas. Kiyov turay. A shuni vaqliroq aytmaysizlarmi? Men qayerdan bilay? Mana shunaqa. Gap yoqda ekan-da. Bechora qizingizni ham dardi ichida ko'payib ketgan. A nima qilishini bilmaydi. A dardiga darmon bo'lmasa kim uni qo'llab-quvvatlaydi? Dadasi? Mayli, bu safar ketmasa keyingi safar kelishganda albatta ketadi. Shunaqa degin. Qizingiz nima desa o'shanga quloq solib, sal uni ham ko'ngliga qarashimiz kerak, dadasi. Siz nimani ham tushunardingiz o'zi? Boringa. A shuni ertaroq aytmaysizlarmi? Erkak. Topishingning mazasi bo'lmasa, meni oldimga kelmaysanmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy, yaxshi borib keldingizmi oyijon? Rahmat. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Voy oyijon, yaxshi borib keldingizmi? Besh to'y qanaqa o'tdi? Yaxshi o'tdimi? Xudoga shukr, juda ham yaxshi o'tdi. Xovas qildim. Meni ham navaram shunaqa farzandli bo'lib, shunaqa chiroyli to'ylar qilishini orzu qildim, bolam. Juda chiroyli o'tdi. Iloh amin, Iloh amin. Aytganingiz kelsin, oyi. Endi kelin poshsha. Shu nevaramni olib o'tirishingiz juda ham yomon. Eshitgan quloqqa juda ham yomon. Issig'ida uyga olib borib tashlang. Issiq o'rnini sovutmang, bolam. Voy. Men nima qilibman o'zi? A? A, berib yuborgan bo'lsam, go'sht berib yubordim. A, shuni nima yomon joyi bor? A? Nimasi yomon? Juda ham yomon. Bu qaynatamim ham qaynanaga juda ham og'ir botadi. Aynanib ketay. O'zg'orligi but bo'lsa, tinch o'tirgan bo'lsa, nima qildingiz? Tinch uyini buzib nima qilasiz? Xo'p. Xo'p dedim-ku, oyi. Qiz meniki bo'lsa, xohlasam olib o'tiraman, xohlasam olib borib qo'yaman. Bo'ldi, oyi. Yo'ldan ham charchab kelgandirsiz. Yuring, choy qo'yib beraman. Ay, mayli. Voy, xudoim.
Ha, bola. Oy, keling. O'ylanib, siqilib o'tiribsanmi? Nega unaqa deysiz? Jon bolam. Endi siqilib o'tirishingdan foyda yo'q. Bu hayotda, ro'zg'orda shunaqa tashlarim bo'lib turadi, bolam. Xotiningni ko'rding. Ota-onasini ham ko'rding. Yana qaytib kelgan taqdirda ham avvalgidek bo'lmaydi, jon bolam. Bitta gapirsang, 10 ta gapirsa. Yuzingga tik qarab turib gapingni qaytarsa. Bu yerdagi bo'lgan voqealarni yeb ichganingacha, yotib turganingacha hammasini onasiga telefon qilib yetkazib tursa. Uyiga borsa onasi ayn itsa. Bunaqada hayot bo'larmidi, jon bola? To'g'ri. Men o'ylab bir qarorga keldim. Seni boshqasiga uylantiramiz, bolam. Oyi. Axir xotinim homilador bo'lsa. Homilador bo'lsa nima qildi? Sal shoshmayapmizmi? Bolam. Endi sen bolani o'ylaganing bilan o'ylamayapti-yu. Boya aytganimdek, yana baribir olib kelsang, o'sha turishdi. Ha. Mayli oyi. O'g'lim, juda ham aqlli. Ota-onalari ham juda ham og'ir vazmin madaniyatli insonlar. O'ylab gapiradigan og'ir vazmin insonlar. Hamma narsani to'g'ri tushunadigan insonlar. Ular o'sha ro'zg'orlari o'rta hol bo'lganligi sababli qizini vaqtida uzatish olmadi. Xo'p oyi. Siz nima desiz shu oyi? Siz menga yomonlik ravo ko'rmaysiz-ku oyi? Bilaman. Men aytganimni qilishingni ham bilaman, bolam. Bo'lmasam, endi go'nam bilan gaplashib ko'raman. Xo'pmi? Xo'p, oy. Xo'p, oy. Buvijon. Oh. Tushlik tayyorlagandim. Chiqing, ovqatlanib olamiz. Xo'p, hozir chiqaman. Qani qizim, ona qizim, bu yoqqa kelgincha. Bu yoqqa bir og'iz gapim bor senda. Labbi bujon. Onang o'rgilsin bolam. O'tiraverasanmi shunaq qilib? Tani joning sog' bo'g'ir. Vaqt o'tishi bilan oilada juda ham o'zgarishlar ko'p bo'ladi. Onang 20 yil boqib, seni o'z uyinga, o'z hayotingga kuzatdi. Bu yerga mehmon bo'lib kelasan bolam. Bujon, o'zing qilmagin. Qaynanayni, qaynatayni, duolarini olgin. Turmush o'rtog'ingni xizmatini qilgin, bolam. O'sha uy seni joying. O'sha uyga mehr qo'ygin, bolam. Bu yerga sen mehmon bo'lib kelasan. Hech kimni gapiga kirma. Mehringni, butun muhabbatingni o'sha oilaga bergin. O'shalarning duosini olgin, bolam. Bu yerda o'tirganing bilan vaqt o'taveradi. Oilaga nisbatan mehring soviydi. Oilangga sovuqchilik tushib qolishi mumkin. Qaliyam bo'lsa o'z uyinga qayt. O'z uying ulan tushaging. O'z uyinga borib, o'zingni mehring bilan o'shatda chiroyli bo'lib duo olib yashagin, bolam. Ket, uyinga bor endi. O'zimi bu jonim. Mayli, sizni juda ham yaxshi ko'raman. Aynanib ketaysandan. Ona qizim, meni gapim senga oltin qonun deb bo'lsin, bolam, chunki oila muqaddas. Oilani saqlab qolish, sabrli bo'lish kerak. Xo'p bo'ladi, bujon. Fozil? O, dada. Tezroq bo'la qo'y, o'g'lim, kech qolamiz. Xo'p, hozir chiqyapman. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Keling. Keling, kuyov to'ra. Nima keldingiz?
Xotinimni olib ketgani keldim. Xotiningiz uyda yo'q. Qayerga ketdi? Onasi bilan xolasinikiga ketdi. Nega ketadi? Nimaga ketmasin? Ha? Erkak qizimga uylanmasdan oldin nima deb va'da berganingizni eslaysizmi? Qizingizni yaxshi ko'raman, qizingizni sevaman, ko'zining yoshini oqizmayman, baxtli oila bo'lamiz degan siz emasmi? Hatto qo'l ko'tarishgacha bormisiz? Endi jahl ustida shunaqa bo'lib qoldi. Jahl ustida? Xotiningiz homilador-ku. Bilmay qoldim-da. Uyanmaydi. Mazasi bo'lmay qolgan ekan, kasal bo'lib qolgan ekan. Doktorga olib borsangiz bo'lmaydimi? Dorisini olib bersangiz bo'lmaydimi? Bir og'iz menga telefon qilib, "Ada shunaqa bo'lib qoldi, azgina yetmayotdi" desangiz, men olib bermaymanmi shu dorini? Mana xotinim borib olib beribdi. O'zi doktorga olib boribdi. Ada, nimalar deyapsiz? Qanaqa sek kasal bo'ladi? Ye? Bitta xonadonda yashab, bitta uyda yashab. Hali sizda xabaringiz yo'qmi? Xotiningiz kasal bo'lib qolganidan. Axir homilador bo'lsa bu xotiningiz. Miya qarang. Kuyov tura. Erkak kishi uylangandan keyin ro'zg'orni bo'yniga oladi. Tushundingizmi? Issig'idan, sovug'idan kasal bo'lib qoladimi? Bu nima ahvol bu? Men sizga qizimni cho'rilikka berib qo'yganim yo'q. Dada, ro'zg'orimiz bo'ldi. Uy joyimiz yetarli. Hech kimdan kam joyimiz yo'q. Men qarang. Men siz bilan adi-badi aytib o'tirishga vaqtim yo'q. Tushundingizmi? Boradigan joylarim bor. Marhamat. Dada, qizingizni uyga borsin. Ertaga kech bo'ladi bo'lmasa. Buni oldinroq o'ylash kerak edi, kuyov bola. Aqlli bo'lib qopsiz-da endi. Aqlli bo'lib qopti o'zicha. Ya ota-onangga qilasan aqlliligingni. Ha, dada. Tinchlikmi, kayfiyatingiz yo'q? Kuyov ketdi. Yana aql o'rgatyapti demang-ku. Shu qilayotgan ishlarimiz noto'g'ri emasmi-ekan? Nimasi noto'g'ri? Ha? O'zing eshitib, ko'rib, bilib turibsan. Nimasi noto'g'ri? Singlingni uribdi. Ro'zg'orida hech narsa yo'q emas. Go'shtini ham onangga olib berayotgan bo'lsa, yog'ini ham olib berayotgan bo'lsa, nonini ham olib berayotgan bo'lsa, hatto kasal bo'lganda dorisini ham olib berayotgan bo'lsa. Kim noto'g'ri qilyapti? Menmi yoki kuyovmi? To'g'ri. Ro'zg'orda birda bunday bo'ladi, birda bor bo'ladi, birda yo'q bo'ladi. Ertaga tug'iladigan farzandi yetim bo'lmasin deyman-da. Issiq joyini sovutib nima qilamiz? Uyga borib qo'ysa yaxshi bo'lardi. O'ylab gapiryapsan shuni? Ha? Aqllilik qilma buncha. Bor, mashinani qizdirib tur. Hozir chiqaman. Gulnora. Hay qizim, nima qilyapsan? Baraka topkur. Assalomu alaykum, oyijon. A bu ishlarni qilish uchun xizmatchilarimiz bor-ku, bolam. Oyijon, uyda o'tirib zerikib ketdim. Ozgina harakat qilay degandim. Endi oy kuning yaqinlashib qolganida shu ishlarni qilib o'tirishing to'g'rimi, bolam? Eson-omon farzandingni bag'ringa bosib olgin. Ana undan keyin qilaverasan. Oyijon. Qo'yon, oyijon. Kuyoviz ko'tarmayaptilar telefonni. A bugun ko'tarmagan bo'lsa, ertaga albatta ko'taradi, bolam. Eshitmayotgandir. Uyga qaytib bora qolay o'zim, iltimos. Farzandimni otasiz tug'ish niyatim yo'q. Voy, otasiz tug'maysan, keladi. Kimi qayoqqa ham borardi? Oyijon, ruxsat bering, uyga keta qolay. Bolam, yo'q, o'zi kelsin, o'zi kelgandan keyin birga ketasan. Bor, uyga kir, ozgina damingni ol. Bor. Yur, yura qol. Xafa bo'lmagin endi, meni ham yuragimni siqib. Thank you.
taniydi. O'sha paytda onamla gaplariga kirmasdan qaynonam, qaynotam kelganlarida oldilariga tushib ketganimda shu baxtli oilalar kabi biz ham baxtli oilalardan bo'lib chiqqan bo'lardik. Ming afsuski, endi kech. Bu yog'ini endi peshonamdan ko'raman.